Nimaga sabab? O'zbekiston terma jamoasida jahon chempionati davom etadi. Guruh bosqichida. Demak, Turkiyaga yutqizdik, Urugvayga yutdik va birinchi o'rin bilan chiqdik. Hozir Chexiyaga qarshi o'ynaymiz. Tez-tez. Yaxshi, to'p bizda. Qoldirdik. Yaxshi. Biror futbolchini taniyman. Tez-tez. Bilan biz yaxshi hozir va ulgurmadik. Ay, sol. Nima qilasan? Ay, nimalar qilasan, ha? Yaxshi. To'p hamon bizda. Yaxshi. Vay. Ustunlik biz tomonda. Shukurov. Qaytardi. Yaxshi. Vay, ofsayd. Tez-tez. To'p bilan hozir chexiyaliklar. Ay, ozgina qoldi gol kirishiga. Birinchi taym so'nggi daqiqalari. Va gol! Bo'ldi. Birinchi taym masalasini hal qildik. Ikkinchi taym o'ynaymiz. 1-0. Yuksak chorak finalga chiqamiz. Jahon chempionatida. Yaxshi. Oldirdik. Sal qoldi o'zi ham. Jarima zarbasi. Qaytarildi. Zarba noaniq. Endi 5-chi daqiqa. Hisob hali ham 1-0. Gol! 2-0. Masala hal. Asharif gol urdi. Dahshat.
Yaxşı. Nima qotdi? Oldingi tepamiz. Primets. Himoyachilar. Yaxshi. Bile. Gol urib qo'yishdi. Yaxshi. Davay tez-tez. Va gol. Uber. Uber. Qoldirdik. Chexiya hujumda. Yopish, yopish. Zarba. Danidan berilgan zarba hozir darvozabon qo'liga borib tushdi. Yopish. Oldik. Yaxshi. Biz zarbani ahvolini qara. Ol. Bo'ldi. Chorak finaldamiz. Chorak finalda. Demak, keyingi raqibimiz kim bo'ldi? Angliya terma jamoasi ekan keyingi raqibimiz. Xayr salomat bo'ling.